Lopatgini ham o'tkirlab qo'ymaydi. Sunnat, shashvar. Dada, asabiylashavermang, bo'ldi endi. Faqat asabiylashasiz. Bo'ldi, sanatoriyga путёвка olganman. Ertaga ketasiz. Menga qara, dumbil. Sana to'yini o'tkazmasdan qayoqqa ketaman? Sani uylantirishim kerak. 7 mahallaga jar solishim kerak. 17 qozon osh beraman. Ha, sani uylantirmasdan, dang'ilama to'y qilmasdan sanatoriyga borsam, odamlar nima deydi? Yasha, ota o'g'il, sen meni haqiqiy o'g'limsan. Bir emas, ikkita nevarali bo'ldim, Hasan, Husan. Ularni endi роддом dan katta dabdaba bilan olib chiqamiz. Ye, dada, dabdabani nima keragi bor? U chaqaloq bo'lsa, tushunmasa, o'sha pullarni o'zingizga ishlating, sanatoriyga boring, Yevropaga boring. U chaqaloq-ku, dada. Menga qara, Rohit Mehra, sen jinnimisan? 17 ta karnay, 4 ta jip bilan olib chiqmasak, odamlar nima deydi? Dada, nima qilyapsiz? Nevaralaringiz endi birinchi sinfga borayotgan bo'lsa, shunaqa qurilish qilish shartmi? Menga qilganingiz yetadi, dada. Bo'ldi endi, dam oling, sanatoriyga boring, iltimos. Menga qara, Sultonmat. Ey, hozir yoshligida mana shunaqa uy solib qo'ymasam bo'lmaydi-da. Endi 60 ga kirdim-ku, 70 80 ga chiqayin, bemalol sanatoriyaga ham, Yevropaga ham boraman. Agar hozir nevaralarimga uy solib qo'ymasam, odamlar nima deydi? Sunnat o'g'lim, o'zing uchun yashay deganda umr tugab qolar ekanda. Men o'lyapman, o'g'lim. Dadajon, bir umr o'zingiz uchun yashamadingiz. Nevaralaringizgacha uy qurib berdingiz. Ana endi nevarangizni bittasi Amerikada, bittasi Angliyada, o'zingiz uchun yashamadingiz, dadajonim. Men katta ошибка qildimda, o'g'lim. Shu ошибка ni sen qaytarmagin, xo'pmi? Vaqtida damingni ol, xohlasang sanatoriyaga bor, xohlasang Yevropaga bor, sog'ligingga e'tiborli bo'l, bolam. Lekin bitta vasiyatim bor, jon bolam. Nima, dadajon? Shu men o'lgandan keyin Xudoyimni katta qilgin, 1000 kishilik qilib, Nimaga? Kichkina qilsang odamlar nima deydi? Dada. Odamlar nima desa desin, yashaylik.